Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib kelayotganingizda aziz muxlislarimiz, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmanglar, like bosishni ham unutmanglar. Kanalimiz yana ham kengroq tarqalishi uchun. Hurmatli obunachilar, bugun fikus gülümüzü köpaytırmakçımız, yani qora shahzodan buketini ham deb qo'yishadi. Fikus safiya ham deyiladi bu, fikus elastika. Bu hamma har xil nomlaydi, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganingizlarda juda ham chiroyli o'sib turibdi. Bugun biz sizlar bilan mana shu fikuslarimizni ko'paytiramiz. Bizda keyin ikkinchi sorti ham bor. Bu fikuslar shohli degani. Qora shahzodamiz bor, ya'ni Chorny Prince. U shohlamaydi. Bizda mana bu sortlari endi uni ko'pchilik biladi, bilmaydiganlar ham bor. Ularimiz shohlamaydi. Mana ko'rib turganingizlardek, mana bunimizni, mana 3 tadan shoxi bor. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana kesilmagan, o'zi prosta shohlagan. Hozir biz bular mana bu joylardan kesib, mana bu joylardan qalamcha qilib ko'paytirib olamiz. Bularni hammasini kesib qalamcha qilamiz. Keyin mana bu sortimiz ham fikus buketni deb qo'yadi. Bizda mana o'z-o'zidan shoxlaydigani, kesmasangiz ham. Qora shahzodani siz albatta kesishingiz kerak bo'ladi, keyin u shoxlaydi. Ungacha shoxlamaydi. Shuning uchun uni albatta kesish kerak bo'ladi. Biz endi buni ko'paytirib olish maqsadida bizda hozir ko'pchiligini sotib yubordik. 2 dona qoldi xolos bu fikus safiyamizdan. Shuning uchun endi bularni biz hozir sizlar bilan birgalikda kesib qalamcha qilib olamiz. Hozir yonimda jiyanim bor. Meni moma deydi. Chaqirib turadi. Biz birgalikda ishlaymiz. Mana kesgan joyimda ham mana ko'rib turibsizlar. Bakini qo'ydik. Bakin tepasidan kessek va mana bu joydan shox chiqadi. Mana. Ko'pchilik mana bu joyga ko'mir nima supab qo'ysanglar ham bo'ladi, ko'mirni qorasini. Hech narsa qilmasanglar ham bo'laveradi. Uni hech ham zarar yo'q, o'zi suti qatib qoladi. Hozir endi mana bu joyda ham bor. Ikkinchisi buni ham kesib olamiz. И buni ham qalamcha qilamiz. Biz bularni baklarini bir donadan qilib kesib olsak ham bo'ladi. Biz hozir bularni baklardan qo'shib qalamcha qilamiz, hurmatli obunachilar. Mana ko'rganingizlardek kesib qo'ydik. Katta gulimiz kichkinagina bo'lib qoldi. Но ничего. Bularni yonidan yana shoxlab, yana ham chiroyli bo'lib chiqadi. Hozir endi keng sortimiz, mana bu sortimiz. Buni ham mana shunday joydan kesamiz. И mana yonida ahamiyat bersanglar, mana pochkalari qolyapti mana. Mana shu joylardan ular ko'payadi. Mana bunisi ham mana pishgan. Qalamcha qilayotganda, hurmatli obunachilar, hech qachon adashmanglar. Tanasi pishgan bo'lishi kerak. O'zingizni ushaganingiz ham qattiq bo'l bilinadi manaqa joylari. Shundagina qalamchangiz ildizlaydi. Agarda tanasi pishmagan bo'lsa, u befoydasiz qalamcha qilganingiz. Prosta gulni uvolib olasiz xolos, hurmatli obunachilar. Shuning uchun albatta tanasi pishgan qalamchilarni olganinglar ma'qul. Keyin buni vakuumga solamiz, paketlarga ekib vakuumga solib qo'yamiz. Bir oyda уже ildiz chiqarib, xudo xolasi yaxshi bo'lib qoladi. Hozir sentyabrni 12-chi chislosi. Sentyabrda 12-si. Qalamcha qilishga kech qolmadik. Hozir qalamcha qilsak ham bo'ladi. Ko'pchilik 20-sida ham qalamcha qiladi, sentyabr 20-larda ham. Biz hozir qalamcha qilamiz, hurmatli o'quvchilar. Sizlar ham qalamcha qilsanglar bo'laveradi. Hozir endi mana qalamcha qilishni boshlaymiz. Har bir bakini alohidadan kesib olamiz. Mana shunday kesib qalamcha qilsak bo'laveradi. Kasoy kesamiz. Albatta o'tkir bo'lish kerak. Siz kesayotgan bunday aytganda ish qurolingiz. Ko'pchilik pichoqda ham kesadi. Biz endi sekatorda ko'proq kesamiz. Nimagaki gulimizga zarar yetib qolmaslik uchun. Buni mana shunday qilib qo'yib qo'yamiz. Bu hozir точка роста, ya'ni макушкасы deyiladi. Endi bunday aytganda galopka. Buni biz qalamcha qilsak, suqsak eng tez ildiz chiqaradigan va eng tez o'sadigan joyi nuqtasi mana shu joy bo'ladi. Mana bular ham o'sadi. Xudo xolasa shohlaydi. Ko'rib turganingizlar, mana maydagina shoxlari turibdi. Hozir qizim shulardan уже ildizlab chiqaradi, hurmatli obunachilar. Hozir endi biz bularni bir qator suvga solib olamizda va уже suqishni boshlaymiz qalamchalarimizni. Mana suvlarga solib oldik va sutlari mana suvga solganingizdan keyin o'z-o'zidan to'xtab qoladi. Undan keyin уже qalamchaga saysak bo'laveradi. Hozir hammasini suvdan chiqarib olamiz va qalamchalarni suqishni boshlaymiz, hurmatli obunachilar. Mana
qalamchaga suv qo'yamizdan keyin mahkamgina tagini bosib qo'yamiz. Hamma qalamchalarda ham shunday qilib qilamiz. Mahkamgina tagini bosib qo'yamiz. Albatta ular shox chiqaradi. Agarda siz bakirni ham bakindan ko'paytirsa bo'ladimi degan savol ko'p bo'ladi. Bakirni o'zini uzib olib turib qalamcha qilsangiz, albatta ildizlaydi u, lekin shox chiqarmaydi. Agarda siz mana shunday qilib ozgina o'zini tanasi bilan bittadan bakirni suqib qo'ysangiz, albatta bu beradi. Buni juda ham ko'pchilik biladi va juda ham ko'pchilik bilmaydi. Shuning uchun bir qator sizlarga hozir aytib qo'yapmiz, hurmatli obunachilar. Keyin juda ham ko'pchilik gartenziyamizni, qalamchalarni so'ragandi. Hozir shu qalamchalarimiz suqib bo'lganimizdan keyin gartenziyalarimizni ham holatlarini ko'rsatamiz. O'zimiz O'zbekistonda qalamcha qilib ko'paytirganlarimiz shularni sizlarga ko'rsatamiz va sotuvga qo'ydik inshaalloh. Agar kimga kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilasizlar. Zakazlarga ham chiqaryapmiz. Hozir endi gartenziya qalamchalarimiz bor. Bularni ham albatta suqamiz hozir. Boshqa bu qalamchalarimizni endi biz vakuumga solib qo'yamiz. Bizda общий vakuum, kattagina vakuum bo'ladi. Hamma qalamchalarimizni bitta joyda saqlaymiz. Lekin общий vakuum qilmaganingiz ham ma'qul. Hamma gullarni o'ziga yarasha alohida vakuumlar bo'lgani ham yaxshi. Qaysidir birini shamollasangiz, qaysidir birini shamollatmaysiz, hurmatli obunachilar. Shuning uchun qalamchaga hozir suvni qo'yamiz. Bir qator suvni qo'yib turib, keyin buni biz vakuumga sopkamiz va shu bo'yi bir oydan keyin ochib qaraymiz. 20 kun bir oydan keyin ochib qaraymiz. Shunda o'sha ular ildizlab qo'ygan bo'ladi. Keyin gartenziya qalamchalarimiz mana o'sha ko'rinishlari. Mana shularni o'sha sotuvga qo'ydik, hurmatli obunachilar. Zakazlarimiz bor. Agar kimga kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilsanglar bo'laveradi. Aytganimizdek, o'zimiz O'zbekistonda qalamcha qilgan gartenziyalarimiz, hurmatli obunachilar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, 94lik kodi bilan 056-2090 nomerlariga 056-5090 nomerlariga telefon qilib zakaz qilsanglar, xudo xolasa, butun O'zbekiston bo'ylab chiqarib beryapmiz. Chiqarib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.